Hamaga salom kanalimiz kuzatuvchilari, bugungi videomiz doimgidek bir finda mana shu Like Jet o'yiniga o'xshagan yangi o'yin qo'shilibdi. Demak, mana shu o'yinni sinab ko'ramiz. Rocket Queen deb yozilgan qizning rasmi bor, mana bu yerda turibdi. Demak, do'stlar, balansimizda 5 million so'm pul bor. Aynan o'ynalish jarayonini boshlaymiz. Demak, ozroq pulni mana shu o'yinga riskavat qilib ko'ramiz. To'g'risi, bundan avval o'ynab ko'rdim. Juda ham zo'r koeffitsiyentli uchdi, o'shaning uchun sizlarga ham mana shu narsani video qilib ko'rsatishga harakat qilib ko'raman. Yo yutamiz, yo yutqazamiz, doim aytib o'tganimdek, bu o'yinlar faqat o'sha tavakkalchilikdan boshqa narsa emas. Ikki holati bor, odam yo yutadi, yo yutqazadi. Agar azartga kirib ketmay, ehtiyot bo'lib o'ynansa, yutish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Demak, do'stlar, bu yerda e'tibor beradigan narsamiz mana bu pastda bo'ladi. Mana koeffitsiyentlari xuddi o'sha aviator o'yiniga o'xshab ketadi, juda ham aviator yoki o'sha Lucky Jet o'yinlariga juda ham o'xshab ketadi. E'tibor bersangiz, katta koeffitsiyent ancha vaqtdan buyon chiqmagan ekan, kattaroq koeffitsiyentni ushlashga harakat qilib ko'ramiz. Demak, do'stlar, 28 ming so'm stavkamiz hozir. Demak, 10 koeffitsiyentga bordi, to'xtatmaymiz. 300 ming so'm pul taklif qilyapti, lekin wow, 13 koeffitsiyent uchib ketdi. Qachon bu 30-40 koeffitsiyentlarni ushlashga harakat qilmoqchi edik. Endi 280 ming so'mga olamiz bittasini, bittasini esa o'sha 28 ming so'm pulga olamiz. Qachon mana bu 280 ming so'm pulimizni 5 koeffitsiyentda to'xtatsak ham yaxshiroq pul ishlab olsak bo'ladi. Demak, ko'ramiz. Endi 13 koeffitsiyent unaqa katta koeffitsiyent hisoblanmaydi. Aynan mana shu o'yinni o'ynab yurganlar juda ham yaxshi bilsa kerak. Demak, tam zo'r mana 3 koeffitsiyentda yaxshi ham 3.5 koeffitsiyentda bosgandim, 388 koeffitsiyentda uchib ketdi. Demak, 5 million 700 ming so'm pul bo'ldi. Hozirning o'zida 700 ming so'm pul ishlab oldik. Endi 28 ming so'mni o'zini stavka qilib ko'ramiz. Do'stlar, bu o'yinlarda mana shunaqa narsaga e'tibor berishlik kerak. Vau, 198 koeffitsiyentda uchib ketdi. Imkon qadar o'sha normal summa bilan kattaroq koeffitsiyentni ushlasa odam unaqa ko'p o'ynashni ham hojati yo'q. O'sha bir dona kattaroq summada katta koeffitsiyentni ushlansa, juda ham zo'r pul ishlab olsa bo'ladi. Ko'pchilik biladi bu narsani. Keyin yana ko'pchilik aytib o'tadi, qanaqadir strategiya yoki shunga o'xshash narsalar bor deb. Bu o'yinlarda hech qanaqa strategiya yo'q. Do'stlar, o'z vaqti bilan almashib turadi. E'tibor bersangiz, 2 koeffitsiyentga galochkani qo'ydik. Ya'ni 2 koeffitsiyentga borsa, mana bu to'xtatiladi. Mana avtomatik tarzda to'xtatildi. 560 ming so'm pul. 5 million 900 ming so'm bo'ldi balansimizdagi mablag'. Imkon qadar 30 yoki 40 koeffitsiyentlarni ushlashga harakat qilib ko'ramiz mana bu 28 ming so'm pulimiz bilan. Chunki bu yerda bunaqa katta koeffitsiyent chiqqanicha yo'q. Va 9 koeffitsiyentga uchib ketdi, daje 10 koeffitsiyentga ham bormadi. Endi yana stavka qilamiz. Chunki boshqa ilojimiz ham yo'q. 5 million 600 ming so'm balansimizda pul qolar ekan. Hozircha 600 ming so'm do'stlar foydada bizga. O'sha kamida 2 milliondan oshiqroq foyda bilan chiqsak juda ham zo'r bo'lardi. Endi galochkani olamiz do'stlar. To'g'risi, kattaroq koeffitsiyentni endi mana shu 280 ming so'm pul bilan kattaroq koeffitsiyentni ushlashga harakat qilib ko'ramiz. Demak, mana 18 va 13 koeffitsiyentlar chiqqan. Bundan oldin esa juda ham ko'p mayda koeffitsiyent chiqqan. O'shaning uchun kattaroq koeffitsiyent chiqsa kerak deb o'ylayapman. Yana bilmadim to'g'risi. Endi bu hozir aytib o'tganimdek, bu o'yinlar faqat o'sha tavakkalchilik uchi do'stlar minuslashni boshladik. E'tibor bersangizlar, 4 million 900 ming so'm 992 ming so'm pul qoldi. O'sha 5 million so'm pul bilan boshlagan bo'lsak, o'sha agar mana shu uchib ketsa, minusga kiramiz. Demak, juda ham zo'r bo'ladi bizga mana shu 4 koeffitsiyent 1 million 120 ming so'm oldik, lekin shoshildik do'stlar, to'g'risi. 4 koeffitsiyentni to'xtatib, yo'q, shoshilmagan ekanmiz, juda ham zo'r to'xtatgan ekanmiz. 4 koeffitsiyentni uje man kattaroq koeffitsiyentga chiqib ketsa kerak deb o'ylagandim. 7 koeffitsiyentda uchib ketdi. 6 million so'm pul bor balansimizda. 1 million so'm foydaga chiqdi do'stlar. E'tibor beringlar, bu yerda juda ham ko'p, hammasi mayda koeffitsiyentlar. Demak, endi kuzatamiz do'stlar buni. E'tibor bersangizlar, 280 ming so'm mablag'ni stavka qilmaymiz, chunki oralig'ida 7 koeffitsiyent bundan oldin ham o'sha 9 koeffitsiyent uchgan edi. Shuning uchun tezroq uchib ketsa kerak deb o'yladim. To'ppa to'g'ri o'ylagan ekanman. 184 koeffitsiyentda. Endi boshlaymiz do'stlar yana stavka qilishni. 280 ming so'm pulni va 28 ming so'm pulni stavka qilamiz. Demak, 6 million so'm balansimizdagi pul vau, bittada uchib ketdi. Demak, 5 million 700 ming so'm. Endi mana shu stavkamizdan keyin ham ko'ramiz, agar uchib ketmasa, vau, bu ham uchib ketdi. 5 million 400 ming so'm pul.
Oyun boşlangandan keyin yetib oldu pulni e'tibor bergan bo'lsangiz, endi 5 million 100 ming so'm pul qoldi. Mana shu stavkamizdan keyin ham endi qachab 10 koeffitsiyentni ushlashga harakat qilamiz. 280 ming so'm pul bilan boshqa ilojimiz yo'q, chunki minuslashni boshladik. 5 million 132 ming so'm pul. Umuman do'stlar, e'tibor bergan bo'lsangiz, katta koeffitsiyent, unaqa katta koeffitsiyent chiqqani yo'q. O'sha o'yinni boshlagan vaqtimizda 13 koeffitsiyent chiqdi. Endi 13 koeffitsiyentni unaqa katta koeffitsiyent deb bo'lmaydi. Ko'pchilik biladi, bu o'yinda 100-200 koeffitsiyentlar ham chiqadi. O'sha 1000 koeffitsiyentgacha ham chiqib ketishligi mumkin. Bizda unaqa bo'lmayapti. Uje 4 million 800 ming so'm balansimizda pul qoldi. Xo'sh, endi nachora baribir ilojimiz yo'q. Stavka qilishda davom etamiz. Oxirgisi mana e'tibor beringlar, 3 koeffitsiyentda uchta. Endi do'stlar, baribir xohlaymizmi, xohlamaymizmi, endi kattaroq koeffitsiyentni ushlamasak bo'lmaydi. Aynan 280 ming so'm pul bilan. Agar 280 ming so'm pul bilan kattaroq, misol uchun 10 koeffitsiyentni ushlasak ham yo'q, bo'lmadi. 4.5 koeffitsiyentda uchib ketdi. Uje minuslashni boshladik do'stlar. 4 million 500 ming so'm balansimizda pul bor. Endi buni stavka qilamiz. E'tibor beringlar, mana endi yechib oldi. 4 million 200 ming so'm pul qoldi. Xo'p, mayli, endi do'stlar 500 ming so'm stavka qilamiz. Tavakkal, endi boshqa ilojimiz yo'q. Agar mana shu 500 ming so'mni ham wow, uchib ketdi. 3 million 400 ming so'm. Yutqazamiz shekilli do'stlar. To'g'risi, bundan avval o'ynaganimda juda ham ko'p katta koeffitsiyentlar, juda ham ko'p chiqqan edi. Mana e'tibor beringlar, juda ham ko'p mayda koeffitsiyent chiqdi. Demak, 2 million 600 ming so'm balansimizda pul qoldi. 2 koeffitsiyentga borsa 1 million so'm pul bo'ladi. Demak, 4 koeffitsiyentda 2 million so'm pul bo'ladi. Mana bu 500 ming so'm stavkamiz, juda ham katta tavakkalchilik qildik. To'g'risi, bo'ladi bizaga 4 koeffitsiyent 2 million 70 ming so'm pul. Demak, 4 million 700 ming so'm pulni qaytarib oldik. Qisqasi, pulimizni avvalgi holatiga olib kelib oldik. Demak, juda ham zo'r 10 koeffitsiyent bo'ladi, to'xtatamiz. 11 koeffitsiyent 3 million 250 ming so'm pul. Do'stlar, bo'ladi, mana shu yerda o'yinni to'xtatsak ham bo'ladi. Mana do'stlar, doim aytib o'tganimdek, katta koeffitsiyent chiqadi degandim. Mana o'sha katta koeffitsiyent chiqdi. Bo'ladi bizga, mana shu yerda to'xtatamiz.